Assalomu alaykum, oyi. Voy, va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi, bolam? Yaxshi, rahmat. Qorning ham ochib ketgandir-a, bolam? Yo'q, oyi. Abu, keliningiz ko'rinmaydi? Yo, yana uyquni urib yotibdimi? Voy. Nega unaqa deysan? Qo'shni kelinnikiga chiqib ketgandi. Ko'ylak tiktirmoqchi ekan. U bechara keliningizda kiyimlar yo'q. Yana uy yumushlari, kirishlar hammasi sizning bo'yningizda. Bolam, kun bo'yi uydaman. Zerikaman. Shu zerikmaslik uchun uy yumushlari bilan ovora bo'laman. Endi yotsam yotib qolaman-da, bolam. Bunaqada keliningizni boshingizga chiqarib olasiz. Shundoq ham hamma ishlarni o'zingizga tashab qo'ygan. Bo'pti, bolam. Qo'y, undan ko'ra bor, kiyimlaringni almashtirib chiq, birgalashib choy ichamiz. Boraqa. Ha, mayli.